Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Odamlar kelib ketar ekan albatta, lekin ularga hech ham o'xshamas u. Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Munosabatlar bo'lar ekan ko'p marta, lekin u bilan bo'lsa boshqa mavzu. Tabassumni to'xtatish qiyin, u haqida mendan so'rasalar. So'zlarda o'xshatish qiyin, agar ko'zlarimda ko'rmasalar. Sevgini uchratish qiyin, bo'ladi har xil zo'r narsalar. Muzikacha yetib bormasalar, kechir unut aybdormas ular. To'xtatolmaydi hech ishga ko'milgan binolar, esda qolmaydi hech birga ko'rilgan kinolar. Tuyg'ularing sog'inchlarda qayta yangi bo'lar. Bu dunyo chinakam sevgi bilan rangga to'la. Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Odamlar kelib ketar ekan albatta, lekin ularga hech ham o'xshamas u. Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Munosabatlar bo'lar
marta. Lekin u bilan bo'lsa boshqa mavzu. Agar so'rasalar u haqida, men aqldan ozaman yaqinda. Tushunadi so'zsa sevsa kimda chindan. Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Odamlar kelib ketar ekan albatta, lekin ularga hech ham o'xshamas u. Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Munosabatlar bo'lar ekan ko'p marta, lekin u bilan bo'lsa boshqa mavzu. Mama bilan baba bilan Allah'ın nasip olsa şu bir hocam sağlamın nasip olsun, kelinler düşürüyor nasip olsa, hoşça kalsın. Kuyaklar oyun bazı kıdalarından nasip olsa, sağlamın kelinler akıp akşamlarım nasip toylarda yakşı gerek nasip olsa, hoşça kalsın. Sağlamın bazı başlar, üstlerlerin çiğil olsun nasip olsa. Sağlamın bazı Anas aytsan, kattani da aytjan. Mayli, birinchidan hammalaringiz uchun xizmatlaringizga katta rahmat. Xudo Xudoyim hamisha to'yda xizmat qiluvchilar hammangizga nasib qilsin. Bequz jonim nasib qilsa, enasiga, otasiga, qaynotasiga vafoli kuyov bo'lib yursin. Kelin ham xizmatlaringizda hamisha sayg'isini eksik qilmasin. Hamisha o'ynab kulib, yana ajilam nasib qilsa, to'g'risi uchraydi. O'ynab kulib hammangizga shunday to'yda o'tirmoq nasib qilsin. O'ynab kulib borib kelasiz. Hala siz ham bir xil sog'lik bo'lsin, nasib bo'lsa, behoz o'lim bilan sog'lomgina kelinlarda ortib qolaylik. Kechqurun sog'lomgina to'ylarni hammamiz yaxshi o'tkazaylik. Jon sog'lik, baxt, xushlikda o'tkazib, nasib bo'lsa kelin bilan ulumam sog'lomgina qo'shcha qarib jirsin-da. Ular qizi ko'p bo'lsin, to'y tomosha bo'lib yursin. Shunday bo'lsin. Arzi singlimning atidan, Ismat akaning atidan nasib bo'lsa, ularning atidan ham tabriklayman. Ular ham hamsha sizlarning baxtlaringizga quvonib, sevinib yursin. Bu yoqda ham to'ylar yaxshi o'tsin, shu yerda ham nasib bo'lsa, intibaqchilik qilib o'tkarak. Nasib bo'lsa hammamizga to'ylar nasib qilsin. Behruz akam ham kelin bilan bir umr qo'shcha qarib, u qizni ko'p hammamiz quvonib sevinib yuraylik. hammangizga to'ylar nasib bo'lsa. Endi kelinni nasib bo'lsa kelinni Hoş geldiniz. Ondayım bak. Ağam cireyden. Assalomu alaykum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. O'tingiz. Assalomu Hoş geldiniz. Sağ olun. Oynayın kalmasın diye sizlerde. Az bildirmeye bildirim.
kamerachilar sizlar aytavringlar qanday obrazga kirmadim o'zimda vaqt beradi. Hayajon bosib Çaylar vardır, onların kızları Şeylerdi. Ay şaka çayından tadın mı? Yok bu var diye karıştı ya annesi. Bu vardır. Şu tallımız gitken Yok etmeydi. Yok. Bu da şeker gitken o gözü gitmeydi. Can sağlıklasın ağabey. Aralardaydı işler. Arkalar. Aleykümselam. İyi güzel. Ha gel. Bak şöyle getirmeden anası benim Ne şurada? Dakala bakalım. Bunda bir yakın. Şember güzel. İçip jirgemiz var ya. Uzakta oturup bak. Evet, böyle demek. Anlasın. Şurada oturun. Ya otur. Ne halle cayda iyi gele oturuyor. Tuttattılar ama yaptı. Oturunuz arkaya ma. Ama yaptı. Basura. Senin kızlarımız var, ciğerim kim yüksek kaldı. Stekanı uzatın. Ay sen bir taraf oturayım. Değer mi o? Yok bu var. Ama yapacağım. Kaladın. Var yok billah. Ana dedi. Diktireyler. Ay kızım. Neyle diktir? Diktir bana. Basınız hadi. Kakkalar diktir ulan. Aşınlar gittin arkanı. Açınızlar. Aşağı gelin, bağıtlığınıza, koşakarınıza, nasip bu sayında bir yıllardan, beşik toylarda hem şey oturaya. Birbirlerinizden güler yüzleriniz solmasın. Bağıtlı yaşamada. Hemen bağımda sevintirip jür gelin. Sizden bir gane jürüm. Meleği. Dasturxon shunday ochiq bo'lsin. To'yi ham omon sog' o'tkazib olay. O'sha qarsinlar yoshlar. İçmeymen deganlar mı? Birinchi ham bo'ladi, shular da ichmaydi. Var. Sen aracımdan başlamış öğrenler.
Aslında malum görüntülemez. Baksanıza tamamınızı önce kısanız gizlenmiş bile. Yüzümüzü aytıramız endi sizler o'z aralarınızda gaplab. To'ylar muborak bo'lsin. Qadamshar bo'ldi.
Kıyamazlar, oynasınlar. Hayır, kıyamazlar, oynasın. Alım hiç çıkarım yok. Pasta oynayayım zaten. Pasta oynayayız. Pasta mı oynamayayım? Bila oynayayız. Ötken sefer aydınız. Oynayayım. Arasından çalınca bana diken bile bırakın sayın. Bir de sevme yapız bu yakta caylı caylı oynayayım pasta. Diğerine bak. Yana bir başına ettin cıptadan. Cıvır kızdı. Aydınız da ceket. O kadar da küçük olmasın bu oldu. Ben canıma kılaya kıyda mısın? Haydi. Ben de bana bak. Kıyda mısın? Oynaylık da yap gitar. Olay nasıl gitar? Gitar da şey yap gitar da. Yok yok. Tamam hadi kuzenlersin. Çanta burada. Oyna o kadar. Ha işte o Malika kızımız şu. Nasıl?
bir başlamayı çarçatmadınız ha. Çarçatmadınız ha. Ne varsa? Mega şuna oytup verin. Bizden bilmeyiz ya onu ya. Ama can bizden bilmeyiz. Hiç kim çarçamaz. Ha, öyle. Ne lazım? Ne yapacak kızım? Doğru, arkadaşlar. Şartı. Hadi yakışam. Duydu kızıktırayım. Açalmayın bu. Meşgul. 4 kişi. Hala şu yıldanımız aklımıza. Ma, oynama. Pola pola. Pastacı mısın? Anası ya. Kola meyve suyu yapmamız lazım. Hayır, videolar. Karsalar olsun. Bugün çıratsın. Çizgi var abi. Algınday. Uylanmaganlar yosh bo'ladi. Uylanganlar bir oilaga bosh bo'ladi. Ayol qalam qosh bo'ladi. Ayol kunini topsang agar har payshanba osh bo'ladi. Hammamiz ham shunday har payshanbada oshlarga yetkazamiz. To'y dey bo'lsin. Ko'ytandag'da dudu gap bo'lsin. Hammaning uyida shunday yaxshi kun to'ylarga bersin barchamiz. Qolganini kechga ishlar. Davomı kechga. Davomini qo'yib qo'y. Hozir kecha emas-lekin. Yana ham gaplayveramiz lekin. Sherdingizni ko'p. Bunga omizga o'tib qoldi. Endi amma jonim. Amangizlar endi. Oğlum kızlar ammasi. Olmaz bir defa videonu açıp siz bilirler. Aha. Mayli. Amin. Allah şakası nasip bu Xudoy canım. Tag'inmi? Amma sizdan beri bir o'tirganlar, amma jonim. Biz Turkiyamizmi? Yo'q, siz endi katta-da. Katta. Ko'l bersan, rizqlarimizni mo'l bo'lsin, Xudo esanliklarni barchilik qilsin. Boshlarimizga Xudo barakat bersin. İki yaş hoş şakariz. Canları sağ olsun, ömürleri uzak. Bargan yerden kızımız bağırıp dersin. Kulvallah korganı bilsin. Elhamdülillah. Muhammed ümmetin besin, çok cariyat olsun. Dövülerimiz cılavgar olsun. Hamdülillah. Xudaycan yolcu babalar yollarını açıp nima niyatda barsa Allah'tan niyat edecek düşüncüsün. Şu yerda oturgan aşna dostlarım, ağayın, kardeşlerim, hammalarınız nima niyatda jirgansanızlar Allah niyatlarinizga yetkazib, canlarınız sağ olsun, umidlarınız uzak olsun. 2 yaşlık baxtı taxtada hamşa qo'ymaydi. Shularım nasib bo'lsa uyi to'la bosh bo'lsin. Burası tola koy bo'lsin, qissasi tola dollar bo'lsin. Endi oldi bo'lishib jirsin. Xudoyjon bu taladan, suv baladan, nahaq hikmatdan, buyman degan o'limdan, xavfdan, xatardan, xatardan, ko'zdan, so'xdan, ko'rinib ko'rinmay kelayapti musibatlardan Allohning o'zi qo'rusin hammalarimizni. Nasib bo'lsa hamisha og'zi bir bo'lishib Şu toylarda şu Sakırayçılığımızdan bin canlı olsun. Hammalarınızda can sağlık. Nasip olsa niyetlerinizde ciddi, ilimizde, cırtımızda var. Hammalarınız toy tamaşa kılacak. Balalarınızın huzurunu görünüzler.
Ularınız kızlarınızdan kılındı, bilimde, ırskılı, devletli, tabarman, çabarman, bunlar kızlar bizim. Şulardan baktı tartığa kıvanıp, annelerimiz babalık, mamalık kaçtığını sürüp, biberek, çiverek, deverek söyleyecek. Hakkınlarınız toylar gitsin. Rahmet, sağ olun. Kuşukça vurma Mirke. Geleceğiz zaten geri. Şeyde kedir bırakın da saldım. Ya sana boydan mısın? Tamam tamam. Al şu iğnizin içiye bari. Taşımaz. Evet. Bak. 10 kolum. Onlarda bir lan. Malades, kıllı olsun. Bizim yadan kıttıraya billarını baylam. Billarını mahkam kıp baylayacaksın. Kim bu şirey? Bizim ol bu şirey. Hikaya müşirey. Biri mahkam hocası. Sıktan avı. Hayır, da çıksan var. Aldırma onu. Nasıl kısımlarla koyuyorsun. Nasıl kısaflayacağım? Ay, mani ammagayam. Qo'lli bo'lsin ammasi. Qo'llab. Biz tushunmay qolamiz qarang. Mana unda chöp bo'lsin. Endi oynaga qarab. Qasini ikon. Ana. Kim bu shirang? Oynani ham bitirami, ishray bo'lsin. Ikki tarafi ham ishray bo'lsin. Men seni bu shirang. Hikoya Hikoya Baxt o'shirey bo'lsin, nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa. Ben endi ochildimi nima bu? Yo'q. Saydan chiqmasa ochilmaydi. Uni ham ochamiz. Amma bilan chichasi ochib. Mana chichasi bor. Izzatlilar tutib. Ularga katta izzat qoldirib yurmaydi. Mani kamijiq beryapti. Malades. Sog' bo'lingizlar. Kampir O'tib jatdan. Bu vaqt. Nima qiladi? Mana bu bekene. Mana inasiga yeme. Bo'ldimi? Bo'ldi, rahmat. Hay, mana. Boshqa borma qanqaga. Kim qoldi? Kelin. Mana kelin. Qatara pimarni u kelin-da. Hadda ekan. Mana. Ay bu do'stim zo'raqal. Boshqa borma qanqaga. Bo'ldimi? Endi bizga ketdik unda. Kelinning valizlarini oshna do'stlar olamiz. İşte ağızlarını olamiz. Hadi başka çıkarmayın. Patika kimda bo'lsa aksini o'zi rozi qilaman. Kesin patika. Berib qo'lini. Midaki. Yine aspaska düşecek arayma sizde. Yine patikmasını olmazsa bu. Hasta doğruyor. Aga patika kullanayım. Hammasi qo'lni beraman hozir. Kesin patikani qilib beraman. İçimdeki düşmanlarım dedi. Tabancı köy taraf, kilim taraf fark mı? Yok. Patika olmasa bo'ldi deydi. Patikasımız oldu.
Bravo. Zo'ridan bravo. Yana biringa ketamiz. Allah mutlu etsin inşallah. Şimdi ben de sizin Şimdi Sevada birinizler biz kaça? Maaşını değil mi? Maaşını çağırırsan kesin. Hazır bir an hazır. Hazır bir misin? Qo'shqanlarni qo'shlar uvalı bağlı turmuşlarda, bazı turmuşlarının ochiq nasib qilsa, eng yaxshi bir
Başqalar o'tib ketishlerini Alloh taolodan tilab. Ata siz ham bir duo berib jaring. Ey, Hoş şekerim. Endi ikki bo'lib kelasan. Bir yildan so'ng 3 bo'lib kelasan. Hech chilama uning uchun. Vasingizlar. Bizga ham qiz bo'lsin. Taqalarga ham, otalarga ham. Sizlar vaqt o'zingizda mani taqasi. Mana otasiga ham kelyapti. Boshqachami otasi? Otasi ham mani. Bo'ldimi? Kambarlik yo'qmi? Aytingizlar, kambarlik. Yana o'ltirsam hammaning duosi o'ltirsin. Behroz barman. Qarash tursin.
Hadi bırakın, üstüne. Ben birbirinize atayım yani, en son üstüne. Bu kadar Mercedes'te
Var mı başka boydaklar çıkışsın? Hala keliniz kırgız var. Teşekkürler kızım, sağ ol. Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım. Haydi. Peki, fırsat alayım. Şey yapalım. Ayak basın kızınız var mı? Ümide abla. Yağlı etler. Emmesi ula bir adam. Ha, etkiye udun. Min cildesi ula min. Ayağım ayağım onun emme halası ula. Bir bana kayıntimin çırpıydık da çarşamba. Onun hem uzun çocuğu uzun çırpıydım. Yaxşı. Sonun hem de onun iletleri yaptık. Hanım. Uylarımız tutulursun. Uylar alarsın. Dikkat kuşaklar. Çok iyi bakmışsın. Tam şatoydik bile. Dikkat bağlıklar. Dağlıklar. Devletler. Kimlerden kursun. Nasıl olsa onu kızı kurt olur. Hamşa bakmışım. Katlaşmışım. Can sağlıklısın. Hammalarımızga can sağlık talep. Sağ olun. Sizden Burcak'tan mı? Tamam ya, Burcak'tan. Buna şeker suyu mu var? Ama şeker suyu. Ama şeker suyu bundan burada. Nerelerim? Ablamın şeker suyundan bayağımızda. Al, koy. Koyun ya. Bakabilirim kılmışsın. Anne. Rahmet Allah'a toplanan insan olmasın. Allah'ın sevgili Sana öyle dayılmış. Hani emce fısıma Türkiye'de gitmediniz mi? Siz de bakıcı oldunuz şimdi gitmen hiç. Toylar istekan var. Hatta Türkmenistan'da hiç mi çıdayamadınız? Haydi, aslında çıdayım. Türkmenistan'da nasıl? Bir de çıdayamayız. Bir de çıdayamayız. Islandık da baba. Ay malades, ağza. İnsan çıktı da geç geçen. Kamera keptap ne? Yaptın. Taşlar hep söz göz abi Ramza. Hocam. Çöptür alayım. Zaman ne yaptın? Şirzat yapma, şirzat. Şirzat çok var mı? Batır. İstemedim. Batır kaplan açtın ya. Astekala. Batır kaplan açtın. Telli çap. Batır. Pasta sana 1 2 3. Havuzaka. Hatta da katta kaplar. Kaplayın mısınız? Abi yaşlar batır mısın? Abi şey toyuyorsun. Yaş günler. Ey yaşan yaşan. Halklı olsun da yaşlar. Kızarlı arkada.
Keyin oshnagan sizga bering. Mana. Tutun videoni. Ayt. Ayting, direktör aytdim. Ya qisqaribdan jana qildi. Türkünün qilg'idan qildim lekin qochish qildi. Hozir mas'ul bo'lsin. Ro'za. Altı gelin bağırtı olsun da. Şeker nasip sevdiğin canı bilin olsun. Hadi biz söyle olsun. Nasip gösterip ortadan kızdırıp buraya. Ey yaşan. Aytırlar sırada. Azatlarım şiirlerde sınırıp. Azat'ın şiirleri meşhur ketdi hozir. Ha жаңада azatыңызға qani kapcha deydi ya. To'g'rimi? Mana unda menga mashlab berib qo'ygan. Ha, gaplam. Bizim klassdaşa maaşda ham Batlı olsun kelin bilan qo'sha qarisin. Endi yillar nasib bo'lsa, chet bo'lib o'tirsinlar da, beshik to'ylarda ham shunda o'tirsin. Eng jomon kuni ham shunda bo'lib tursin. Az beşik ayrılmasın da toyda ham nasib bo'lsa, omon sog' o'tkazib olaylik. Halam babam shuni kelinin qo'ldan beginib, sevinib çay içip içirsin. Sizden bak çay içip bitti. Hadi oldu. Güzel. Güzel, davay. Sardar. Ne? Aytan vakti ya size qarab turibdi kamera. U yaladi. Aytan. Tajikistandan qutlayapti. Nasip bo'lsa yaxshigina o'tkazib olaylik, tamomizmi? Ne aytgan? Sardar aytgan. Aytan. Sardar. Pul berganda qo'shni zo'r aytsana, bunda bermayman. Ya jana qisada yuzni qistirgina tanni dashda qichqirib aytadi. Ağızlar sağ olsun. To'ylar muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa. Behtozashlar ham kelin bilan muvaffaq bo'lsin. Sardorga ketin. O'sha qarsin nasib bo'lsa bashlar ko'p bo'lsin. Elimizga kerakli foyda bo'lsinmi? Ular to'y havas qilib yuraylik. Ha, aytangiz. Hech kim yaxshi kerak deydi. Aynen. Shimzod sinem gapirgan qaningda? Zaten pişmek kızım. Birinchidan jon sog'lik bo'lsin, ikkinchidan dasturxonlarimiz iyniga bo'yga yozilsin. Oltin qizimiz ham qushqani bilan qo'sha qarisin. Nasib bo'lsa, qizimiz kelinlarimiz, qizlarimiz bo'lsin. Sizlarning kuyovlaringiz bizga kuyov emas, ul bo'lsin. Nasip bo'lsa tağamlarım quvonib, balalı, çağalı, ovalı, çuvalı, hamisha og'ay qardoshlarimiz bir-birimizga intifoq bo'laylik. Nasib bo'lsa, rahmat sog'lig'ingizga. Endi buni ichmasak bo'lmaydi. Siz ichmasangiz bo'lmaydi. Qo'ymoq yo'q. Tamam. Amma jetalayapti ya. Yetgan shuni aytdi. Diana to'ymaganmi bola? Ertaga u yoqda o'tiramiz. Ağası var mı? Yine zaten var. Kolu olsun. Suydan sonra da. Yok, hiçbirisi de. Ha? Umid kichkina ovqat quyib kel qizim shu yerga akaga. Turadi. Ovqat quyib kel. Hammasi duangiz besplatni beravering. Endi bepulli. Rahmat hammalarımızga. Dasturxonlarimizni qayt barakati ortsin. Sizlarimizning barakati ortsin, jonlarimiz sog' bo'lsin, umrlarimiz uzoq bo'lsin. Nima niyatda chiqam sog'lik Alloh berdi. Yetkazsin, nasib qilsa. Elimizda jo'qimizda bor hammalarimiz to'y tomosha qilib, Xudolar hamisha to'yda qatnashib Xudoyjon shaytayni. Joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, ibodat chiqib, shularning orqasidan hammamiz qarindoshib Nasib bo'lsa Xudoyjon shaytib yuraylik. Avva. Ey rahmat sog' bo'lsin. Avva. Jim o'tiramiz. Aningizlar.
şadiyan Kantedin kaldırıp elleri Kaynadıp dilleri aydın maytalin Üstün başında her gün Bize deysinler dünyada balıklı yaşlar Öğlenyen senin çıkıyan kayıp Gireliyor toy bir kana Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy kutlap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz verip ele gel bilise balık kurulu Vay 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 Nazir aydınlar aytsın Sadiyan sallaslanıp hedil bersinler Hani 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 mihmanlar durmasın Aylanıp kuş tepsin lezgin oynasın Üstün başında her gün Bize bildiler dünyada balıklı yaşlar Öğlenyen çıkıyan kıyıp baralıyor Toy bir kana Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy kutlap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz verip ele gel bilise balık kurulu Vay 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 Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp Gireliyor toy bir kana Toy bugün bizde toy Bugün bizde toy utlap gelin toymuza Vay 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 Toy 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 Bugün bizde toy El ele verip ele gel bilise balık kurulu Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy kutlap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz verip ele gel bilise balık kurulu Vay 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 vay
Güzellik, sağlık,
bizni Turon deydilar. Bir onadan 5 ta o'g'lon deydilar. 5 viloyat 5 hokimi bor uning. Balqon ahal marele baxt tashovuz. Kimnidir kutasiz, toqat qilasiz. Kimgadir kuyasiz, kimga kulasiz. Gohida kekayib chetda turasiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Alamlar, qayg'ular o'tar bilasan. Yallovlar, tillolar o'tar bilasan. Bir kuni Xudoyim kutar bilasan. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Bilamiz hammamiz banda yo ojiz. Bilamiz dunyoga bizlar mehmonmiz. Bugun kelgan bo'lsak, erta ketamiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Har kim bu dunyoda to'ylarga gitsin. To'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin. Assalomu alaykum, xush keldingiz azizlar. 2 yoshning to'yiga xush kelibsiz azizlar deb barcha mehmon do'stlarimizni joylaringizdan turishlaringizni so'raymiz. Davramizga keling, kuyovlarimizni taklif qilamiz. Assalomu alaykum, xush keldingiz azizlarim. 2 yoshning to'yiga xush kelibsiz azizlar deb qadri bilan qadrdonlarimiz, hamma qarindoshlarimiz, o'zbekona odatlarimizga ko'ra to'yimizni kelin salom bilan boshlaymiz. Avvalambor salomimizni yaratgan Allohga ondan keyin payg'ambarlarimizga, ana undan keyin yoshlari ulug' bo'lgan, qadamlari uzun bo'lgan, duolari mustahkam bo'lgan, fikrlari to'liq bo'lgan bobo momolarga kuyovlarimiz, ota-onalarga eng
yaqin qarindosh urug'lariga, amakin bilan xolayu amma hamma hammalariga kelinimizning salomini yo'llaymiz. Marhamat qilib kelib salomga boshlaymiz. Kuyov tarafimizning eng yaqinlari turmizga yaqinroq kelishlarini so'raymiz. Avval aylar Allohni yod etaylik yaronlari. Payg'ambarlar ruhini shod etaylik yaronlari. Salom salomi yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Allohim, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Allohim, sizga salom yor yor. Kelin kuyovlarimizga vaqtidagi holda kelinimizni atagan kelin salomlari bilan kelinimizga ataganlaringiz bor bo'lsa kelib kuyov to'ramizga qistirib ketaveringizlar iltimos. Qayqaylatib to'y bergan, baybaylatib to'y bergan, qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qaynotasi, sizga kelindan bir salom. To'ylar muborak bo'lsin. Momlar sochib o'qigan, xoli gilam to'qigan, o'g'il tug'ib kelgan, kelin kulib suygan. Qabul aylang qaynonasi, sizga kelindan bir salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qaynonasi. Onajonlar davramizda bor bo'lsa, onajonim deganlar bir qanday chalib qo'yinglar. Kelinlar muborak bo'lsin. Akamiz bilan yangamizga Turkmanistondan mana shu farzand to'ylariga bugun to'yimizda qatnashib olmayotgan, ammo uzoqlardan to'ylarga duolarni berib turgan kuyov to'ramizning ona-otalariga bo'lgan kelin muborak bo'lsin, qadamlari qutlug' bo'lsin. Nasib bo'lsa kelinimizning zolasi qaynonasining qabridan olinganlar, rost bo'lsin deganlar bir qanchalaringiz bilan. Ammo bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar. Yana bu salomimizni video kamera orqali bugun nabira kelinlariga ko'zi tushgan, bo'ynlari mustahkam bo'lgan, yoshlari ulug' bo'lgan, fikrlari to'liq bo'lgan. Bugun nabira kelinlarning to'ylaridan nasib bo'lsa choy ichsin deb boboyu momolariga kelinimizdan 3 salom. Salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyovlarimiz bobolari, sizga salom yor yor. Amma keldi to'yga, hamma keldi to'yga. Qabul aylang ammajonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang ammajonisi, sizga salom yor yor. To'ylar muborak bo'lsin ammajonlar. Kelinlar qutlug' bo'lsin, qadamlari mustahkam bo'lsin. Ilohiy ataganlaringiz to'ylariga ketsin. Yuzlarida xoli bor, lablarida bola bor. Dang'illagan joyi bor, uylantirilgan o'g'li bor. Qabul aylang xolajonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyovlarimizning xolajonlari, sizga salom yor yor. To'ylar muborak bo'lsin, kelinlar muborak bo'lsin, kelinimizning qadamlari shirtir bo'lsin. Omon bo'lingizlar. Qizni topish sizdan degan, Xadijatni bizdan bergan. Bozorma bozor yugurgan, kelinga saqo qidirgan. Qabul aylang kuyovlarimizning yolg'iz singlisi Melisaxon qizimiz, kelin salom yor yor, sizga salom yor yor. Qabul aylang Güzel kızımız, sizga salom yor yor. Omon bo'ling. Nasib bo'lsa, yolg'iz qizimiz oilasida yana bir qiz qo'shildi. Opa-singil kabi har doim yuzingizni og'angiz yonida har doim ana shunday turishingizga nasib bo'lsin. Uzun ko'ylak
jonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Behruzjonni amakilari, sizga salom yor yor. To'ylar muborak bo'lsin, kelinlar muborak bo'lsin. Bo'layin, bo'lam desa o'layin. Bo'lajon to'y qilganda yugurib xizmat qilayin deb. Bo'lajonlar davramizda bor bo'lsa, bo'lalari uchun kelindan salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang amaki bo'lalar, sizga salom yor yor. Ammo bo'lingizlar bo'lajonlar. Sog'lig'ingizlar amakilari. To'ylar muborak bo'lsin. Kelinlarning qadami qutlug' bo'lsin. Darvozasini keng ochgan, mol dunyosini sochgan. Qabul aylang tog'ajonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang tog'achalar, yangalar, sizga salom yor yor. Tog'alari bor madabramizda, kelin muborak bo'lsin. To'yda bosh-boshlik qilgan, mehmon kesakush degan, qabul aylang Mesha akamiz. Mesha jezasi uchun kelinimizdan salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang jezasi Mesha akamiz. To'ylar muborak bo'lsin, kelinlar muborak bo'lsin, qadamlari qutlug' bo'lsin. Kelin-kuyovlarimiz bir-birlari bilan sevilib yashasin deganlar. Bir qarsaklarimiz bilan davom ettiramiz. Kostyum shimlari yarashgan, to'yda qizlar talashgan. Qabul aylang kuyovjo'ralar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyovjo'ralar, sizga salom yor yor. To'ylar muborak bo'lsin. Oq ko'ylaklar yarashgan, to'yda qizlar talashgan. Qabul aylang kuyovjo'ralar, sizga salom yor yor. To'ylar muborak bo'lsin. Barchalaringizga mana shunday to'ylar qilish nasib qilsin. Ilohiy atagalaringiz to'ylar qilsin. Pastevordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Qabul aylang xomsoyalar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qo'shnijonlar, sizga salom yor yor. To'ylar muborak bo'lsin qo'shnijonlar, kelin muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa kelinimiz mahallasining eng go'zal, eng xizmatkor, eng ibodat kelini bo'lgani rost bo'lsin. Kelin desinlar, janon kelin desinlar. Qaynonasi kelinjon deganda labbay xolajon desinlar. Kelin desinlar, janon kelin desinlar. Kuyovjo'ramiz ishdan kelganlarida qo'llariga ekinib suvlar quysinlar deb kuyovjo'ramizga bo'lgan uch salom bilan to'yimizni davom ettiramiz. Yigitlarning sardori, kelinimizning xaridori. Qabul aylang kuyovjo'ra, sizga kelindan salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyovjo'ra, sizga salom yor yor. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'shni qarasin. To'yimizda qo'sh bo'lgan jiyanlari uchun yana kelinimiz salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang jiyanchasi, sizga salom yor yor. Baxtli yoshlarimizga baxt tilagan holda qabul qiling. To'ylar muborak bo'lsin. Sizlarga ham mana shunday to'ylar, qizimiz uchun shunday oppoq liboslar nasib qilsin. Chor tarafdan kelgan og'a-inilar, kelinning salomini qabul qilingiz. Bir yil so'ngra shu xonadonda beshik to'yga kelingiz. Yoshlar qo'shnilarimiz baxtli bo'lsin. Kelinimizning oy yuzini ochib qo'yishingizga Behruzjonni ruxsat beramiz. Qanday kelin-kuyovlarimiz uchun baxt sozi, vals sozi. Sen aldıracak, sen de nasıl
devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il croit c'est tout, il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, pareil n'attend rien. Rien d'autre, rien de sensible et doux. Le regard absent, il est seul et pas souvent. Il n'est pas fou, il aime c'est tout, il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main, non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, c'est la love story. Prends-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui je veux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête, je t'en prie arrête, arrête, que je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or si tu t'en fiches. Je t'attendrai sur le port et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, ma love story. Keling yo'llarimiz marhamat joylaringizda o'tishlaringizni so'raymiz. Siz aziz mehmon do'stlarimizni to'yingizga chorlaymiz. Bugungi to'yimizga kelgan barcha mehmon mezbonlarimiz nomidan ularimiz to'yga yarashgan to'yimizni quroli Mehrozjon to'yimiz malikasi Oltinoyxonni bugungi nikoh to'ylari bilan xizmat qilamiz. Assalomu alaykum, aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Shu xonadonning hurmatli bezatlar, qadamlarini ranjitmasdan kelgan qadrli do'stlarimiz. Assalomu alaykum. Bugungi to'yimizni quroli Mehrozjon. Yoniga yarashgan go'zal malika qizimiz Oltinxon. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mana bugun sizlar uchun atalgan mustaqil hayotga qo'ygan qadamlaringiz, bugun sizlar uchun atalgan go'zal vazn kechamizni ochiq e'lon qilarkanmiz. Avvalroq bugungi kechamizning guvohlarini nikoh to'ylari bilan tabriklaymiz. Mehrozjon Oltinxon uchun, Oltinxon Mehrozjon uchun yaralgani rost bo'lsin. Kelin-kuyovlarimiz bir-birlari bilan baxtli oila qurib, oilasining beki bo'lsin kuyovlarimiz. Nasib bo'lsa kelinimiz yoningizda har doim yarashib yursin. Quchoqlaringizga bitta emas, egiz farzandlar yarashsin. Bugun siz uchun atalgan hayotingizda eng mazmunli, hayotingizda xotira qoladigan unutilmas bir to'y bazm kechamiz siz uchun atalgan. Kelin-kuyovlarimiz baxtli bo'lsin. Baxtli xonadonning baxtli kelin-kuyovlari bo'lsin.
Nasıl olsa oğullarınızı koyarken güller gibi hayatınız güzel olsun. Şirinlikler gibi şirin olsun. Hayatta şunda yaşayın ki sizni ko'rgan elimiz nafas qilib yaşasın. Charchaganda millat chashmasidan suv ichib hayotingizni qushlik davom ettiring. Hayotingiz shunday bo'lsinki, non kabi aziz bo'lsin, qon kabi nafis bo'lsin. Nasıl olsa kuyovlarimiz kuyov bo'lgan xonadonning bor-yo'g'ida bir kuyov bo'lgani rost bo'lsin. Kelinimiz xonadonning xizmatkor ibodali kelini, mahallasining eng go'zal kelini bo'lgani rost bo'lsin. Behruzjon, tanlagan yo'lingiz bilan umr boqiy birga qo'sha qarib, baxtli xonadoningizda bugun siz kelin kuyov lavozimiga egallaysiz. Asosan, bir yil so'ngra ona va ota-onangiz sizden mücadelelerden ilk bu karakteristik olarak hamda koyunuzu uçuyorsunuz. Yaşadığınızın ise evin şirin hareketinizden, odası dönüşmekten bugün ve uzunlukla ortaklı mücadelelerin geçemizin kavuşmasını söylüyoruz. Behruzjon bugün davramiz to'yga yarashgan kuyov bo'ldi. Yoniga yarashgan go'zal malika kelinimiz xonadonimizga yana bitta farzand qo'shildi. Ismoil aka arzuli ko'ngilga to'ylar muborak bo'lsin deb bugungi to'y bazm kechamizni farzandlaringizga atadik. Bugun 2023-yil 15-iyul Figaro to'y salonida atalgan Behruzjon bilan oltin qo'llar uchun atalgan musobaqa kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Marhamat, keling yo'llarimiz o'tirishingizga ruxsat beramiz. Har kim bu dunyoda to'ylarga ketsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkichi, shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin. Yaxshi umid bilan yozin dasturxon, elga to'y berishni ayda havas. Bugün Allah yollar xonadonni hurmat qilgan chin do'stlarimiz kelib davramizga qo'shiq salar bas. Mehmonsiz uyimiz demasmiz, tilakka boy dilimiz demasmiz. Do'stlar, davramizga jam bo'lib keling. Sizlarsiz to'yimiz demasmiz. Tashnalar sizlarga unib boringizlar bugun. Bir-biriga orambash bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzmay surat ekanmiz. Shunday go'zallik bilan qutlaymiz kuyovlarimiz Behruzjon kelinimiz oltin qo'llarni bugungi nikoh to'ylari bilan deb aziz qo'shiq shaybolari. Bugun to'yimizda xizmat qilayotgan san'atkorlarimiz bilan tanishtirib o'tarkanmiz. Muxlislarimning allaqachon o'qishini olgan.
Güzel, şirin ovozi bilan elimizga tanilgan. To'yimizda qatnashayotgan barcha insonlarimizning, akalarimizning, meshakalarimizning, yangamizning to'yini o'tkazgan ehtimoli bor hamda bir shaharda birga o'sgan. Studentskining qiroli bo'lgan rahmatli Shernazar akamiz farzandlari G'ayrajon Shernazarov siz uchun go'zal qo'shiqlari bilan to'yimizda xizmatda. U bilan birgalikda nafaqat Turkmaniston o'zra, Istanbul o'zra, Tojikiston o'zra o'zining shirin bulbul ovozi bilan elimizga xizmat qilib kelgan. O'zbek qo'shiqlarini kuylashda tengi yo'q yigitimizning bittasi Serdar Musulmonqulov. Doirachi yigitimiz uchun bir qarsaklarimiz bo'lsin. Xizmatni sizlar uchun hamda umrbod sizlarni xotira videoda qoldiradigan Leyla Production muqaddiramiz siz uchun xizmat qiladi. Shunday ekan aziz mehmondoshlarimiz, bugungi nikoh kechamizni ochiqlik bilan qilarkanmiz. Barcha mehmondo'stlarimizga yoqimli ishtiroq tilaymiz. Navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Oppoq libos yarashibdi bo'yingizga. Qalbi qarindosh keldi bugun to'yingizga. Allohdan so'raymiz, nur yog'dirsin uyingizga. G'ayratjon hamda Sardarjon kuylamoqda siz uchun deb navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz.
düşülende Savul çalıp sazına Leyvan Şadlıkların sayesinde düşülende Savul çalıp sazına Leyvan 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 Leyvan
kaçtırdar nere barasız Alam kaçtırdar nere barasız Adam basıp biri bilmeydi yine Gözler kumar nere barasız Adam basıp biri bilmeydi yine Gözler kumar nere barasız Adam basıp bilmeydi yine Gözler kumar nere barasız Adam basıp bilmeydi yine Gözler kumar nere barasız
Mana kakiyal, dolaşıyorsun. Elde sekiya, elde takımı. Ekiya, ekiya. Ola, elde tuğla. Kaplara, yürütüne girecek. Kaplara, elde girecek. Kalan aklına olmuş. Kaçıncı olmuş. Buraya toylara toylar soğumuş. Sevasa olmuş. Ayaklı başlar, geliyor koluna. Aşağı, bana sevdiğine aşağı. İstanbul, Koyunlu, İstanbul, Dicle'de kella. Ayda, Ayda, Buradika, Ayda, Buradika, Ayşe, Yataygo, Ayda, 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 Buradika, Ayda, Buradika, Ayşe, Yataygo, Ayda, Ayda. Ölümlerle aptalım, kalıbarım, seni katsana, ölüme itir, sana katsana, erkek durma, itir yatsana, yakaladım, bu işe, manyak tüse, şişe, erkeden işi, işe, seriden değil, başına iyice, kafede işsiz, kafede işe, mutluluk durma, okudu işe, mutluluk durma, kötüde buradan, mutluluk durma, okulun bir yer, yönetecen giden ha, öyle giden ha, canım ay, hepinize çıkan ha, şunun bugünün anlatmanını al, şunun bugünün hepinize çıkan ha, öyle ayıptım, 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 yok yok, ayıptım, ayıptım, öyle ayıptım, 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 öyle ayıptım, ayıptım, yok yok, ayıptım, ayıptım.
orta yerinden çatlatıyor. Ağzını şişirip şişirip aksız patlatıyor. Biz de yeni gördük babamızda ele gördük oldu. Beni adet gelmiş eskiye basmışlar mahvoldu. Seni gibi kırıktıramıyor, yüreğimden çıkaramam. Kalem üstüne gelemem, yakalarsam. Seni gibi kırıktıramıyor, yüreğimden çıkaramam. Kalem üstüne gelemem, yakalarsam. Yeah!
boringizlar, omon boringizlar. Barchalaringizga sog'likli kunlarda, to'ylarda diydor ko'rishlardan nasib qilsin. Omon boringizlar. O'yinchilarimiz sog' boringizlar. To'ylarda qaytsin. Barchalaringizning xonadonlaringizga mana shunday to'ylar nasib qilsin. Omon boringizlar. Avvalambor davramiz to'yga yarashgan to'yimizning qiroli Behruzjon Oltinoy nikoh to'ylaringizni nishonlar ekanmiz. Kelin kuyovlarimiz Tojikistonda o'zining o'quvlarini bitirib, el oldida katta to'ylar beryapti. Mana bugun Tojikistonda o'qigan yigit qizlarimiz barchalari davramizning o'yinini qizdirgan yigitlarimiz bittasi Tojikda o'qigan yigitlarimiz uchun bir qarsaklangiz bo'lsin. To'yimiz hali davom etadi. To'ylarimiz orqaga Dastonjonning to'yidan keyin yana bugungi to'yda diydor ko'rishib turibmiz. Omon bo'lingizlar. Sardarbek bu yigitlarimizning hammasini raqsda o'ynatgansan shekilli. Barchalari repetitsiya qilgan kabi davramizda eng zo'r o'ynagan yigitlarimiz bittasi. Tojikistonda o'qigan yigitlarimiz uchun, qizlarimiz uchun boshimiz yerga tekunicha ta'zim qilamiz. Bizning kelajagimiz. Omon bo'lingizlar. Barchalaringizning ona-otalaringiz sizday farzandlar yetishtirganidan faxrlanib yursin. Kelin-kuyovlarimiz, sizlarni ham mustaqil hayotga qo'ygan ekansiz. O'quvlaringizni bitirib, o'zga yurtlarda yurib, mana bugun siz uchun atalgan osmonlardan nikohlaringiz, yana bugungi kunga sizning to'ylaringizni nishonlar ekanmiz. Avvalambor Behruzjon hamda Oltinoylarni hurmatlab kelgan barcha mehmon do'stlarimiz, xonadonlaringizga shunday to'ylar yarashsin deb mana shu farzandlarni voyaga yetkazgan. Nasib bo'lsa o'lim to'yida katta prizlar qo'ysam deb niyatlagan Arzigulxon opamiz, Ismatullo akamiz mana bugun niyatlariga yetib farzand to'ylarida atagan sanasak sanog'i yetilmagan prizlarimiz to'y egalari nomidan. Bundan tashqari kelin-kuyovlarimizni tabriklab studentlik yillarini birga o'tkazgan. Bugun to'ylarida ham to'ylarini tabriklab hamda to'yimizda qatnashayotgan Pahlavon ukamiz Karanov Kurustosh o'rtog' nomidan 400 lira priz ketdi o'yinchilarimiz uchun. Endi esa davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarimizni o'rtaga prizga taklif qilar ekanmiz. Marhamat qilib ismlari tutilgan kishilarni zo'r o'yinchilarimiz deb davramizga Azod ukamizni, Muhammad ukamizni, Aybaland singlimizni, Shahruzaxon singlimizni, Faridaxon singlimizni, yana davramizda yaxshi o'ynagan qizlarimizdan, yigitlarimizdan Sunnat ukamizni, Gulnazaxon qizimizni, Go'zal qizimizni, kelinimizning sinfdosh o'rtoqlaridan davramizga Ramazon Qurbonazarov hamda Zarif ukamizni o'rtaga prizga taklif qilamiz. Marhamat, ismlari tutilgan kishilar yana shu yigitlarimiz orasida qora ko'ylakda o'ynagan yigitimizning ismini bilmadik. Uzun bo'yli yigitimizni ham o'rtaga prizga taklif qilamiz. Keling. Azod ukamiz bilan yorishib o'ynayman degan bor bo'lsa, o'rtaga kelsin. Shunachkamiz uchun. Muhammad ukamiz uchun.
Azal. O'yinchi musiqa tanlamaydi. Boshqa muzika qo'yinglar. Qanday o'ynaydi? Azal bilan, Muhammad bilan. Yarışib o'ynayman deganlar bor bo'lsa kesiladi. Mana shu yigitlarimizni shu kunlarda eng zo'r o'ynatgan yigitlarimiz uchun asoba Sardar hamda G'ayrat uchun отдельно prizlarimizni taqdim etamiz. Marhamat. Akajonim san'at yo'lida ikkingizga ham omad tilayman. Yo'lingiz oydin bo'lsin. G'ayrat ukamizni rahmatli otalari el oldida elimizga tanilgan. Xalq qo'shiqlarida o'zini shirin ovozi bilan tanilgan, Dadarovlar sulolasini tashigan G'ayrat Shernazarov hamda Ko'ytantog' bulbuli. Nafaqat Ko'ytantog' bulbuli, Tojikistonda o'zini go'zal qo'shiqlari bilan elga tanilgan. O'zbek qo'shiqlarini jonli ijro etgan tanho bitta yigit Sardar Musulmonqulov. Amon bo'lingizlar, qarsak chalgan qo'llaringizlar ko'rmasin. Barchalaringizga shunday to'ylar nasib qilsin. To'ylaringizda xizmatda bo'lish hammamizga nasib qilsin deb aziz mehmon do'stlarimiz, hozir esa davramiz to'riga yarashgan to'yimizning malikasi Oltinxonni tabriklab kelgan og'a inilaridan davramizga bo'lalarini taklif qilamiz. Marhamat, Gulbahor bo'lasi davramizda bor bo'lsa, tabriklar so'z navbatini sizdan eshitamiz. Shirin tilaklari bilan, orzu umidlar bilan bugun davramiz to'riga yarashgan bo'langiz uchun bo'lgan shirin tilaklaringizni keling davramizda izhor etsangiz. Mana shu kechamizning Kiyovto'ramizning Malikaxon amakisi nomidan zo'r o'ynagan o'yinchilarimiz uchun katta 50 lira prizimiz. Keling shirin tilaklari bilan davramizga Gulbahor Ochilova bo'lasini taklif qilamiz. Kelinimizning marhamat davramiz to'riga yarashgan bo'langiz uchun atagan yuragingizda bor orzu umidlaringizni Behruz Altın shu kun kutgan turmush to'ylaringiz bilan o'zim qutlayan. Sizlar eng baxtli, taqdirli mashg'ullar bo'ling. Shernayevaning chaqalarining adidagi kichik sovg'atimiz bor, shuni qo'shirmani ruxsat eting. Salomat bo'ling, Shernayevalar nomidan atalgan sovg'a salomlari bilan Oltinxon, baxtli bo'ling, baxtli bo'ling, baxtli xonadoningizning baxtli bekasi bo'ling. Behruz jon bilan shu shaharda nafar bo'lsa so'z farzand, sizning farzandlaringiz orasida bo'ling. Boshingizning baxtiga tegmasin. Biring suluv, biring polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin. Behruzjon, Oltinoyxon bugungi nikoh to'ylaringiz. Shunday paxta topinglarga topgan baxtingiz. Faqat o'zlaringizga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringizdan zavqlanib havas bilan boqsin deb yana davramizga tabriklar so'z navbatiga keling. Oltinoyxonning Gulbadamxon singlisimi opasimi sizni taklif qilamiz. Feruzaxon yengasini taklif qilamiz. Otabekjon ukasini davramizga tabriklar so'z navbatiga taklif qilamiz. Keling, kelinimizni marhamat kelingizlar, tabriklar so'z navbatini kelinimizni hurmatini izzatini qilib to'yida
yonida yondosh bo'lib, to'ylarda ham xizmatda ham izzatda yurgani Gulbadamxon singlimiz marhamat keling, tabriklar so'z navbatiga Feruzaxon yangasi keling davramizga hamda Otabekjon ukasi marhamat shirin tilaklari bilan sizlarni davramizga taklif qilar ekanmiz. Kuyov bilan nasib sababli bu dünyada eng bir baxtli boshqalarni birovga go'zal qo'llarimiz qullarimiz ko'p bo'lsin nasib qilsa. Shu oylarimiz oldida kichkina narsalarimiz bor edi. Opajonim, chizam bilan botlig'im. Qo'shakarimizdan menga otdan kichkina sovg'am bor edi sizga, shuni qo'shimcha qilib aytamiz. Otabekjon, omon bo'ling, shirin tilaklaringiz qabul bo'lsin. Sizni umrboqiy yurakdan sevgan singlingiz uchun atagan sovg'a salomlaringiz bilan marhamat Feruzaxon yangasining atagan sovg'alari siz uchun. Oltinoy, baxtli bo'ling, taklif bo'ling. Shirin tilaklar Allohdan kelsin sizga. Allohim hayotingizda Otalar bilan umrboqiy bir musiqada qo'shiqlar. Sizga atalgan shirin tilaklar bilan kelgan Otabekjon akasi Feruzaxon kelinimiz bilan qo'shiqaring. Sizga kamsikat salomatlik deymiz. Oilangiz hamisha butun bo'lsin, ko'z tegmasin. Bir-birlaringizga sevib, sevilib yashangizlar deb davramizga Oltinoyxonni hurmatlab izohlab kelgan. Bugun to'yida tabriklari bilan birgalikda Sharafiddin abimiz Oltinoy uchun atagan sovg'alari bor ekan, oltinlarni taqishiga ruxsat beramiz san'atkorlar. Bir musiqa bo'lsin. Oltinoyxon mana bugun davramizda qatnashyapti. Patroningiz Sharafiddin abi aka. Yoshlar baxtli bo'lsin, Oltinxon seni tabriklab kelgan patronlariga mol-to'kota rahmatlar aytib, yana nasib bo'lsa farzandlaring bo'lganda farzandlarini tabriklab kelish nasib qilsin deb to'yimizni davom ettiramiz. Omon bo'lingizlar. Iloyo boshingiz to'ydan chiqmasin, ataganlaringiz to'ylarga nasib qilsin deb hozir davramizga mana shu xonadonning davramiz o'yinchilariga yana Kiyotvoramiz Behrojonning Mesha jizzasi nomidan to'yimiz xizmatida izzatida charchamasdan to'yimiz bosh qoshi bo'lib turgan Mesha jizzasi nomidan 200 lira pres ketdi. Ammo bo'lingizlar. O'yinchilarimiz hali davramizni sovutmangizlar bu to'y boshidan. Endi esa davramizga mana shu yigitimizni ardoqlab, izzatlab, yaxshi yomon kunlarni birga o'tkazgan. Studentlik chog'larini Tojikistonda birga o'tkazgan. Barcha kursdosh o'rtoqlarni Behrozjonni qurimizga taklif qilamiz. Kelingizlar yigitlarimiz. Davramizga Kiyotvoramizning kursdosh o'rtoqlari. Tojikistonda birga o'qigan. Yaxshi yomon kunlarda bir-birlariga yordam qilgan, dastak bo'lgan. Mana shu kunlardan bu kungacha
og'alik, ukalik, do'stlik mustahkamligi bilan to'ylarda ham diydor ko'rishib, yonida yondosh bo'lib turgan mana shu yigitlarimizni barchasi bizning kelajagimiz. Mana shu yigitlarimizni hayotga keltirgan onaxonlari, otalari faxrlansinlar, chunki yigitlarimiz kelajakda yaxshi insonlar bo'lib yetish uchun ona otalari bor hissasini qo'shgan. Bugun esa ona otalarining orzularini ro'yobga chiqarib, o'qishlarini bitirib, to'ylari to'yga ulashib turibdi. Qani yigitlarimizning eng saralagan yigitlarimiz orasidan eng dilkosh bo'lgan. Hammasi o'qituvchi shekilli. Barchasi o'qituvchi. Men ham o'qituvchi. Keling. Vrachimiz ham bor ekan. Omon bo'lingizlar. Yigitlarimiz boshingiz to'ydan chiqmasin, ataganlaringiz to'yga ketsin deb shirin tilaklari bilan boshlaymiz Ozodbekdan. Rejalarni bitkizmasa ham, dardimizni ketkizmasa ham, mayli bizni yuzga yetkazmasa ham, siz bizni to'yga yetkazsin azizlarim. Bir so'z aytar erkak xotin, bizda do'stlar poya oltin. Mayli hammasidan oldin siz bizni to'yga yetkazsin azizlarim. Ismatullo akamizning dillarining quvvati bo'lgan, Arzugul opamizning ko'zlarining nuri bo'lgan, o'rtada savlat ko'kib turgan do'stimiz Behruzjon va kelinoyimiz Oltinxon. Bu 2 yoshga kattasi qizlar kutadigan, aktyorlikda Chaplindan o'tadigan, futbolda Ronaldodek porlaydigan, ko'p o'qib oz uxlaydigan, yurtimiz bayrog'ini, Turkmaniston bayrog'ini Gulbadon Bobomurodovday ko'plarga ko'taradigan ajoyib kadrlar bo'lib yetishtirishda tilakdoshmiz azizlar. Endi hazil she'rimiz bor. Behruz. Kecha ozod qush eding, kecha ozod qush eding, bo'y qizlarga tush eding, bo'yloqliging yaxshi edi. Ko'klardan yerga tushding, ro'zg'or ola xurjinini qushding, ay Behruz jo'ram qo'lga tushding, bo'ydoqliging yaxshi edi. Har kim bir safda turibdi bitta nafasda, shu ayrim baqir chaqir qilayotgan jo'ralaring, ayrimlari sizday qafasda, endi siz ham qafasda, bo'ydoqliging yaxshi edi. Uylandim deb unutib bormang jo'ralarni, choyxonayu yog'li palov to'ralarni, endi tepib o'tmang baqir ko'ralarni. Qulluq bo'lsin kiyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kiyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kiyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kiyov bola, qulluq bo'lsin. Hozircha Qo'ytondog'ning sagarida xizmat qilaylik o'g'lingizning to'ylarida. Hozircha Qo'ytondog'ning sagarida xizmat qilaylik o'g'lingizning to'ylarida. Xizmat qilaylik o'g'lingizning to'ylarida. Qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin. Tamam edi, siz ham qaynotasiz, kuyov bola uxlab qolsa uyg'otasiz. Tamam edi, siz ham qaynotasiz, Behruzjon uxlab qolsa uyg'otasiz, Behruzjon uxlab qolsa uyg'otasiz. Qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsinmi? Qo'sha qarib baxtli bo'ling.
Yanınızda yarışkan güzel yavrularla noktasız. Behruz dostum, endi siz boyaq emassiz, boyaqlar safidan haydalmoqdasiz. Tojikiston top 5 maestro muzika. Yoshligimdan birga o'sgan sizlar bilan bilmasgan do'stlarim, yaxshi yomon kunlarda yo'llar, o'ldirmas hayotimda onimsan. Bolalikda birga o'sgan jonim jo'ralar, jo'ralar, jo'ralar. Nega kelgandan o'zgan jonim jo'ralar, jo'ralar, jo'ralar. Bolalikda birga o'sgan jonim jo'ralar, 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 jo'ralar. Aman bo'lingizlar, ilohiy ataganlaringiz to'ylariga ketsin. Serdar rasmda ko'rish istaymiz. Barchalaringizga yo'lingiz ochiq bo'lsin, oydin bo'lsin. Shirin tillaringiz kabi hayotingiz ham shirin bo'lsin. Barcha yigitlarimiz kelajakdagi yo'lingizda, kelajakdagi ishlaringizda omad yor bo'lsin. Xonadonlaringizga hamisha to'ylar yarashsin. To'y ustiga to'ylarimiz davom etib tursin. Ammo bo'lingizlar. Aziz mehmonlarimiz, kerak yo'llarimiz qo'limizning o'rtasida qolsin. Kerak yo'llarimiz qo'limizning o'rtasida qolsin. Behruzjon, Oltinxon qo'limizning o'rtasida qolishlaringizni so'raymiz. Oltinoyxonni hurmat ila izzat qilib kelgan sinfdosh o'rtoqlari, kelingizlar, hozirgi taqdirda so'z navbatini sinfdosh o'rtoqlariga beramiz. Oltinoyxon bilan 1-sinfdan 10-sinfgacha birga o'qigan. Maktabda yaxshi yomon kunlarni o'tkazgan. Bir kun kulgan bo'lsa, bir kun yig'lagan. Mana bugun ham yonida to'ylarida qatnashayotgan butun sinfdosh o'rtoqlarini davramizga tabrikda so'z navbatiga taklif qilamiz. Kelingizlar, Oltinoyxonni hurmatli bezatlab kelgan sinfdosh o'rtoqlari, barchalaringizni davramizga taklif qilamiz. Sizlarni kutyapmiz. Kelinimizning sinfdosh o'rtoqlari, klassdoshlari davramizda bormi? Marhamat, kelingizlar, yigitlarimiz. Altın klassdash devamiz berib
istaymiz. Bir kuni oltinni to'yni izlaganlaringizni, yoshlik yillaringizni, bugun mustaqil hayotga qo'yilgan onalaringizdan bitta sinfdoshingiz kelin kuyovlik libosini kiydi. Marhamat. Oltinni tabriklash uchun bugun mana to'yinga yig'ilgan barcha sinfdosh o'rtoqlaring nomidan tabriklaymiz. Baxtli bo'lgan, baxtli xonadonning eng go'zal kelini bo'lgan. Ammo boringizlar, marhamat qabul qilingiz. Sog'at salomlari bilan oltin boshingizdan chiqmasin, ilohiy ataganingiz to'ylarga kelsin. Aman bo'lingizlar. Barcha sinfdosh o'rtoqlari xotira zarrasin sizlardan. Endi esa aziz mehmondo'stlarimiz, zarramiz qatnashchilari, sizlarning ijozatlaringiz bilan kelin kuyovlarimizga ruxsat beringizlar, shirin tortlarni davramizga keltirsak. Kuyov jo'ralarimiz sahnada tayyor. Kelin onajonning bag'ridan oppoqqa bo'lib uchdi. Maktubot xonadonga maktubot kelin tushdi. Bir qizi ikki bo'ldi, qaynota qaynonaning. Yarim oy kulib o'tdi, bag'rida tulxonaning. Kelin turar egi bosh qabul aylang salomni. Charling qavm qarindosh, tirik bo'lsin salomni deb kelin kuyovlarimizga ijozat beringizlar. Pasta zamoni. Ruxsat beringizlar, marhamat Behrozjon, oltin aka qizimizning o'rtasiga sizlarni taklif qilamiz. Kelingizlar. Kelin kuyovdir bugun sizning ismingiz. Yarashibdir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling. Nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizning qo'lingiz. Chinor soya bo'lsin ona boshiga. Qo'llar sevgilarimizga qalinchalik bo'lsin. Kelin kuyovlarimiz yetishsin onaoda yoshiga. Har kunni shunday to'g'riga yutqazish muyassar qilsin. Baxt asrini qurmoq qilsang, omad yo'lga seni yo'llasin.
oshiq bo'lib turgan yakkayu yolg'iz singlisi Munisaxon. Kelinimizning Otabekjon akasi. Keling davramizga. Otabekjon marhamat keling. Yoshlarga qo'shaqasi. Mana shu yoshlarimizni shu kunlarga yetkazgan. Keling Otabekjon. Kelinimizning otasi davramizda bor bo'lsa, keling siz ham. Barcha yoshlarimizga vaqt tilagan holda Behruzjon osidan qon ichib yaratganingiz rost bo'lsin. Ilm yaratilganlaringiz to'ylarga kirsin. Mana shu yoshlarimizni shu kunlarga yetkazgan ona otalar uchun boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Nasib bo'lsa, bugun farzandlaringiz kelin va kuyov bo'ldi. Maestro, biroz musiqa sesini biroz pasaytingizdan iltimos. Mana bugun davramiz to'yiga yarashgan kelin kuyov bo'ldi farzandlaringiz. Nasib bo'lsa, bir yil so'ngroq quchoqlariga farzandlar yarashib, bitta emas, egiz farzandlar yarashib, quda-qudalaringiz ming yillik bo'lsin. Nasib bo'lsa, mana shu farzandlaringiz soyasida sizlarga sog'lik, omonlik tilaymiz. Nabiralaringizni ikkala oila birgalashib boqingizlar. Mana shu farzandlaringizning jonlari sog' bo'lsin. Antaliyaga ta'tilga ketingizlar. Mana shu farzandlaringizning jonlari sog' bo'lsin. Parijni ham ko'ringizlar. Mana shu farzandlaringizning jonlari sog' bo'lsa, Makka va Madinaga borib, hoji ona, hoji ota bo'lingizlar deb ota-onalarga niyat qilamiz-da, kelin-kuyovlarimizni bir umrlik bog'lashtirib turadigan oltin uzuklarni taqib qo'yishlarini so'raymiz. Oltin uzuqdagi yo'lning qo'liga niyatning shirin parloq turmush ko'ringizlar. Oq fath tilaymiz. Bakki bo'lingizlar. Olim otalarning oqordasin. Mustaqil hayotga qadam qo'yasiz. Meshaga kelinglar bizga. Ammo bo'ling. Behruzjon. Xolajonning davramizda chunki ona yarmi xoladir. Xolangning duosini oling, mana yoningda yondosh bo'lib, bugungi to'yimizda bosh-qosh bo'lib turgan Mesha akamiz bilan yangamizga boshimiz yerga tekunicha ta'zim qilamiz. To'ylaringizda qaytsin deb to'y egalariga bo'lgan sovg'a salomlarini topshirishlarini so'raymiz. Marhamat, san'atkorlarimiz bir musiqa bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Ayting. Olim otalarning oq fatihasi mustaqil hayotga qadam tashlaydi. Ikki juft ko'zlari yo'liga intizor, do'stlari sizlarni to'yiga chorlaydi. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar, mezbonlar, qalbi qaynoq akajonlar, opa-singillar, Mehridaryo onajonlari, otaxonlar. Mana bugun oqshomimizning savatchi bo'layotgan o'g'limiz Behruzjon, kelinimiz Oltinoylarning visol oqshomida o'tiribmiz. Men bu ikki yoshga uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi shaxsiy hayot ishlarida ulkan zafarlar tilayman. Mana shunday ekan, singlim Arziguljon, kuyovimiz Ismatullohxon, o'g'lingiz hamda keliningiz muborak bo'lsin. Albatta bu ikki yoshlar qo'shcha qarisin, uvali-yu juvali bo'lsin. Shunday ekan, albatta bugun oqshomimizga kelinimizning otajoni va ukajonlarini tashrif buyursak, bir kichkina podarkamiz bor, shuni topshirishga ruxsat etsangiz. Omoning, yangi sizning sarkorlasin. Behruzjonning onasiga xotirlatadigan to'yada shirin tilaklar bilan, onasining shirin tilaklari bilan, va egalariga bo'lgan sovg'a salomlarni qabul qilinglar. To'ylar muborak bo'lsin. Eshboradagi muqaddam qo'llari to'ylar muborak bo'lsin. Mana bugun
farzandlaringiz davramiz to'riga yarashgan go'zal qizimiz kelin bo'ldi. Nasib bo'lsa mana shu farzandingizdan quchoqlaringizga nabiralar yarashsin. Alloh nuqlarilar Sharmaylar oilasining qilgan qudachiliklari 1000 yillik bo'lsin. Ataganlaringiz to'rga bo'lsin. Nasib bo'lsa farzandlaringizdan quchoqlaringizga bitta emas, 200 farzandlar deganlar bir qanchalaringiz bilan Allohim niyatlarimizni qabul qilsin. Ilohiy ataganlarimiz to'ylarga ketsin. Olib otalarning oqibat qilsin. Mustaqil hayotga qadam qo'yasiz. Vaqtingiz sevgingiz taronasida siz aziz do'stlarni to'yda kutdik bizni. Navbatimizni sanab qolamiz. Beramiz davramizga kelin-kuyovlarimiz uchun atalgan vals sozi, baxt sozi. Faqat kelin-kuyovlarimiz uchun.
Yürek
gülüm aqling qayga taraladi Boshida seni kimlar saraladi Karabağ yerinde
Sağ bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Boshingiz to'ydan chiqmasin, niyat deganlaringiz to'ylarga ketsin. Barcha o'yinchilarimizga qo'llaringiz, oyoqlaringizga sog'lik bersin. Keling-ki ularimiz qo'rimizning o'rtasida qolsin, o'yinchilarimizni yaxshi tomosha qilsin. Aslida to'yimizning eng zo'r o'yinchisi keling-ki ularimizni o'zlari ekan degan holda Batir kompaniyasini o'rtaga taklif qilamiz. San'atkorlar yoniga kelsin. Batir kompaniyasi deb Turg'unjon ukamiz ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak, Doston ukamiz, Aziz ukamiz, 5 ta yigitimiz bordi shurda. Bittalari qiz Maftunaxon. Agar Maftunaxon bilan yorishib o'ynayman degan bormi? Maftuna bilan yorishib o'ynayman degan bor bo'lsa, o'ziga kuchi yetgan, o'ziga ishongan, eng go'zal raqsini ifoda qilgan Maftunaxon qizimiz bilan keling, mana shu rozovoy ko'ylakdagi yigitimizni ham o'rtaga taklif qilamiz. Daston ukamizni o'rtaga taklif qilamiz. Yana ko'k ko'ylakda o'ynagan, yonida birga o'ynagan Batir ko'k ko'ylakda o'ynagan yana bitta marhamat. Yigitlarimiz lazgi. Ama o'yinchi musiqa tanlamaydi. O'yinchi musiqaga yarasha o'ynaydi. Farruh, sen ham o'yin ichida bor. Azod. Nerede? Azod. Kesin. Maftunaxon kesin. Talablarga binoan Azod qochma qo'ysana. Gel. Ha! Farruh. Gel. Ha! Farruh. Ha! Azod. Ha! Acting bir o'chirsa.
Tojikiston orqada qoldingizlar. Maftuna bilan yarashib o'ynayman degan bo'lsa, ketin. Maftuna bilan yarashib o'ynayman degan bo'lsa. Bir daqiqa izzatni o'rtaga taklif qilamiz. Doirada o'ynayman degan bor bo'lsa o'rtaga kelsin. Maftuna bilan yarashib o'ynaydi. Barchalaringizga. Chunki juda o'yinchi ko'p o'yinchilar orasida saralamak bir o'zimga qiyin tushdi. Uzr, ammo yanada davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarni 5 ta kishidan o'rtaga taklif qilamiz, qarishib qolmasinlar. Marhamat qilib. Farruh ukamiz prezlarni oldilar. Davramizga prezga taklif qilamiz. Kuyov jo'ralarimizdan Dinar ukamiz keling. Yana davramizda yaxshi o'ynagan Iskandar ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Chingiz ukamizni, Ramazon ukamizni, Mahmasahat ukamizni, Sopar ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Yaxshi o'ynagan go'zal qizlarimizdan Xolidaxon qizimizni, Malikaxon qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Ishqot ukamiz ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak o'rtaga prezga taklif qilamiz. Mening Sherzod ukam uchun отдельный prezi bor. Marhamat davramizga Sherzod ukamiz bilan Ruslan ukamiz. Ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak Tojikdagi yigitlarimizdan Ruslan ukamiz hamda Jovli ukamiz, O'rol akamiz, Norboy akamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Keling, davramizda yaxshi o'ynagan yana Otabek ukamiz bilan G'ayrat ukamizni ham o'rtaga prezga taklif qilamiz. Hoji ukamiz, sizni ham o'rtaga taklif qilamiz. Keling, ismlari tutilgan kishilar. Ottoshlar ham davramizda bor bo'lib qoladi. Marhamat qilib, davramizga san'atkorlarimiz yana bir musiqa bo'lsin.
Shingiz ukamiz uchun, Mahmatlagat ukamiz uchun. Aman bo'lingizlar, barchalaringizga sog'lik tilaymiz. To'ylarda diydor ko'rishib turaylik. Prez olmaganlar xafa bo'lmasin. To'ydan to'yona nasib bo'lsa, yanagi to'ylarda sizlarga ham nasib qilsin. Ko'zdan qochganlar bo'lsa, hammalaringizdan uzr, to'ylarimiz to'yga ulashsin. Shunday ekan, aziz mehmon do'stlarimiz, qadrdon, qadri baland qarindosh urug'larimiz, bugun Alloh xonadoniga hurmatlab izotlab, Ishquvvat akamizni, Muqaddam yegamizni xonadonlarini hurmatlab kelgan, Ismatilla akamiz, Arzigulxon yegamiz xonadonlarini hurmatlab kelgan, bugun farzandlar to'yini tabriklab kelgan barcha insonlarimiz, kelganlaringiz uchun katta rahmatlar aytamiz. Sizlarning ham xonadonlaringizga, mana shu to'yga ko'zi tushgan barcha insonning xonadonlariga to'ylar nasib qilsin. Behruzjon Oltinoyxon baxtli bo'ling, qo'sha qaring. Bugun siz uchun nimaki yaxshi niyatlari qilingan bo'lsa, Allohdan qabul bo'lgani rost bo'lsin. Nasib bo'lsa, rizqingiz bol bo'lsin, barakali hayoti kelin-kuyov bo'lib yashangizlar. Nasib bo'lsa, 1 yil so'ngra quchoqlaringizga farzandlar yarashib, ona va ota lavozimiga ega bo'lingizlar deb, hozir esa mana shu to'yimizning oxirgi daqiqalarini duo olgan amondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlar edik. Kelin-kuyovlarimiz uchun duolarini berib, bugungi to'yimizning yakunini bersa deb davramizga onasining yari bo'lgan, to'yimizni bosh qoshi bo'lib turgan yangamiz bilan Mesha akamizni qurimizga taklif qilamiz. Keling, Mesha aka, to'yimizning oxirini yakunlab duo bersangiz. Yanga, sizni ham qurimizga taklif qilamiz. Keling, mana shu kechamizning ajoyib yaxshi o'tishlarida katta hissasini qo'shgan akamni hurmatini qilib, ukalari ham hurmatda, izzatda davramizda xizmatda yuribdilar. Keling aka, bir duo bersangiz, yoshlarimizning baxti uchun to'ylarimizni yakunlab bering. Rahmat siz berganlar uchun hammalaringizga, san'atkorlar, Rattaga hammalaringizga nasib to'ylaringizda xizmat qilaylik. Nasib bo'lsa shu 2 yosh Bağlı olsun, önüm olsun, ulu kızı köp olsun, nasip olsa hammalaringizning to'ylaringizda xizmat qilaylik. Liberem bilan nasip olsa Behruz kayinim qo'sha qarsin, ulu kızı köp olsun. Hamma shu to'ylarda qatnashib yuraylik.
Olu kızlarının toylarında hemşe hizmette bulup, bularım hem ildin toyuyla katlaştırsın. Sizler hem tüylenleriniz için rahmet, şetip hürmetli tüylenleriniz için nime deyimiz? Hemmelerine tüylerim, toylarınızda hizmet kılaylık. Şuların oyunu büyüsün. Rahmat, sağ olunuzlar. Uzaktan yakından kelgan aka-ukalar, ağayın qarindoshlar, hammalaringizga sog' salomat, uzoq umr tilab qolamiz. Barchalaringizning to'ylaringizda ham shunday bizlar ham doimo xizmatda bo'laylik. Sog'likda, omonlikda ko'rishguncha sog' salomat bo'lingizlar, aziz ukajonlari, og'ayin qarindoshlar. Salomon bori yanga, aytganlaringiz kelsin, duolarimiz qabul bo'lsin deb yana bir bora kelinki yo'llarimizni nikoh to'ylar bilan tabriklaymiz. Mehrozjon Otunoy uchun yaralganing rost bo'lsin. Bugungi unutilmas keching muborak bo'lsin. Visol oqshoming, nikoh to'ying muborak bo'lsin deb yana bir bor tabriklaymiz. Kelgan mehmondoslarimiz barchalaringizga kelganlaringiz uchun kattadan katta rahmatlar aytamiz. Yana to'ylarda diydor ko'rishguncha sog'likli kunlarda barchalaringizni to'ylarda ko'rishaylik. Bugun sizlar uchun xizmatda bo'lgan Dadar To'r sulolasini tashigan G'ayratjon Shanazarov hamda xalq el nazaridan qolmasin deb bulbulgo'yi ovozi bilan hammani maftunkor etgan Sardar Musulmonqulov uchun doirachi ukamiz Izzajon ishingizda omad tilaymiz. Muhiddinjon akamiz yo'lingiz ochiq bo'lsin, ishlaringizda baraka tilaymiz. Shu qarsak kelgan qo'llaringiz dard ko'rmasin, o'ylamagan yigitlarimiz Behruz kabi kuyov bo'lsin, nasib bo'lsa to'yimizda qatnashayotgan go'zal qizlarimiz Oltinoy kabi go'zal kelin bo'lsin. Har bir ona otalarga farzandlar to'yini berish nasib qilsin. Bizlarga ham mana shu kunlardan nasib qilsin deb to'yimizni yakunlab beramizda. Xayrli oqshomlar deymiz barchalaringizga. Tuningiz xayr o'tsin, yaxshi dam bo'linglar. Soyangman ortingdan ergashgan, yostig'ingman daftaring daftashgan. Fikirman to'ylaring o'tkazgan, unutmoq osonmas bizlarni. Mehrozjon to'ylar muborak bo'lsin. Hay hay Yunuslar, Nusratda Chekda, Yunuslar kelinga o'ylab. Shuhrat, Norvegiya, Mishaga, Xanish. Yana bir gazak tushirib qo'yishdi. Shudin, Orqayn oldi, orqayn. Orqa oldi qistamay. Allah bari. Kecha o'zi, kelinga boshqa hech qistamdan dedi.